Ko'rganman men. Videolari o'shanda chiqib ketgan. Qobil Do'stov borgan. Mardlik qilib shu ukamiz borgan. Borganda shu bir musht tushirgan, bir mushtmi, bir shapaloq bu. Abror Muxtorali tomonidan tushirilgan. Shu bilan qolgan video yo'q. Otabek Hamidov. Man seni endi sansizlamayman, sansirayman. Sanga. Qobil Do'stov onamni haqorat qilgan. G'irt kayf. Mast holda. Sen qilgan menga gapirib. Sen meni onamni haqorat qilyapsanmi hozir? Chunki sen istan qilgan nima ahmoqni tug'ganda, o'sha sen iflosni tuqqanda butun musulmon olamiga nima deydi, fitna soladigan bir iflosni tuqqanda shu ona, to'g'risini aytsam, o'ylaymanki, sen itdan tarqagan ham muttaham ham. Ya sen hozir telefonda juda haddan oshyapsan-da, yuzma-yuz gapira olmaysan bu gaplarni. Ya sen ko'tingga sikaman, sen долбоёб ni. Tushundingmi sen, долбоёб, гандон, блядь. Gapir, menga savolingni bermayman, гандон. Sikaman, Abror, sani, bilasanmi? Sen kelgin man yonimga, to'nqaytirib sikaman sen, пидарас ni. Hozir qayerdasan? Sen kelgin mani yonimga. Hozir Geolokatsiya tashlayman. Sen menga Telegramga, mana shu nomeringga geolokatsiya tashla, man o'sha yerga boraman. Ya o'sha yerdaman. Man senga geolokatsiya tashlayman, xohlasang. Erkakcha gaplashasanmi? Man bilan. Terpilalik qilmaysanmi? Nima deysan? Erkakcha gaplashasanmi? Terpilalik qilmaysanmi? Yo'q, tepkilarlik qilmayman. U anaqa bilan adashtirma, nima deydi? Tashlama. Kimlar bilandir adashtirma, man seni o'sha Давай, давай, tashla, o'shalar bo'l, tamom. o'shalar joyga yotqizaman. Bo'ldi, bo'ldi, Гандон ni. Og'zidan bodi kirib, shodi chiqqan. Man aytganman, menga lakasa tashlagin, boraman oldinga deganman o'sha paytlarda. Oldinga boraman deganman. Lakasa tasholmagan. San tasha degan menga. Man lakasa tashaganman. Mana shu o'tirgan xonadonimni lakasasini tashaganman. Ikkita odam yetalayapti. Kelib menga kelib videoda ko'rsanglar qo'l uzatyapti, so'rashaman deyapti. Man so'rashmayapman. Keyin dang etib soldim o'sha yerda. Onamni haqorat qilgan odamdan imkon topsam so'rab olaman. Erkak kishi shunaqa bo'ladi. Keyin nima bo'lgan qarang, hali videolarni qo'ymasdan hamma запись lar menda turibdi. Kaltakni yedi, mahalla to'planib ketdi. Участковой lar keldi, hamma to'polon bo'lib ketgandan keyin ularni olib ketishdi. Bir payt Qobil Do'sov Facebookda o'zini profilida video qilyapti. Sizlar nima deydi, ahli ilm degan mana shunaqa bir iflos insonni uyiga da'vat qilingandik, biza bordik bir xolis gaplashishga, samimiy gaplashishga. Abdumalik aka, mana mehmon chaqirilsa uyga, uni joni, moli, mulki, obro'yi, sha'ni o'sha chaqirgan insonni himoyasida bo'ladi, to'g'rimi? Islomda shunaqada, endi man qanchalik bilaman. Bu ahli ilm bo'lib turib, shayxni shogirdi bo'lib turib, shunaqa ishlar qilishi qanchalik bu islomga to'g'ri? Aytyaptiki, mana sizlar aytinglar, biz Abror Muxtor Aliyni uyiga mehmonga keluvdik. To'satdan chiqib bizni urib qoldi. Shayxning shogirdi, ahli ilm bizni urib qoldi. Qayerda yozilgan mehmonga kelgan odamga bunaqangi chiqib turib salomaliksiz urib qolish? Qayerda yozilgan deyapti. Va izohlarda hamma uni tarafdorlari, menga qarshi bo'lgan xavorichlar hammasi haqorat qilyapti meni. Men jim turibman endi. Keyin jonlini yoqdim man ham o'sha zahoti. Yoqdimda hamma haqoratlarini запись lari bor edi, qo'yib berdim. Mana dedim, bu meni haqorat qildi, meni uyimga mehmonga kelgani yo'q. Bu haqorat qildi onamni. Men o'zim bormoqchi edim. Unga lakasa tasholmadi. U keldi, mendan kaltak yedi. Keyin videosini o'chirdi, qochdi, bekindi. Nechta odam izoh yozgan bo'lsa, taxminan bir 100 taga yaqin odam uzr so'radi. U yerda 500 talab, 1000 talab izoh bor. Hammasi sekin yana vaziyatni yopishdi. Vaqtni o'tkazish kerak-ku. Vaqt o'tgandan keyin yana bu mavzuni ko'taradi bular. Uchun yopib qo'yishdi. Keyin orada man desert uchun haligi kaltak yegan joyini, mana nima uchun kelganini, mehmonga kelmagan bu. Kelib menga qo'l uzatyapti, so'rashmayapman. U bilan gaplashadigan gap qolmagan. Telefonda menga nisbatan o'ta og'ir haqoratlarni qilgan, natijada kaltak yegan. U yerda kaltak yegan ikkita odam menga tashlagan. Kiyimlarimni yirtib tashlashgan. Lekin u Qobil Do'stovni yotqizib olib tepganman man. Ukaman bo'lgan, biz ikki kishimiz, ular uch kishi. To'polon bo'lgan. Boshlanishi mush yegan Qobil Do'stov. Endi buni nima uchun yana eslayapman, do'stlar? Mana shu Otabek Hamidov va shuni toifasi qadimda o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomning ayollarini, bizni onamizni zinoda ayblagan munofiqlarning tabiatidagi odamlar bular. Kun o'tadi, vaqt o'tadi, masala yopilgandan keyin yana o'zi xohlagan joydan xohlagan mavzuni qo'zg'ayveradi. Ana shu munofiq tabiat fikrlarga biz sergak bo'lishimiz kerak, sezgir bo'lishimiz kerak. Yo, aldanib qolmasligimiz kerak. Otabek Jo'rayev degani, Otabek Jo'rayev. Men kutib yuribman uni. Ana boraman, Samarqanddaman. Ana borib gaplashaman dedi. Qani gaplashayotgani? Yo, men nimaga duxim sinadi? Nimaga duxim sinadi? Men Abror Muxtor to'g'risida gapirmayman. Ertaga misol nima deydi? Orqadan chiqib oladi, ayolni orqasidan chaynayapti deydi. Voy, Otabek Jo'rayev, ayolni orqasiga sallar kirib olgansanlar. Ishtonni ichida sallar. O'sha sallar himoya qilayotgan ayol uni ichki ishlar yechintirib, zino sahnasini yaratdi degan gapiga qarshi chiqdik biz. Nima xato qildikmi? Bu yomon narsa. Chaynayapti deydi. Voy, Abu Lahabning xotini haqida oyat nozil bo'ldi. Qiyomatgacha tilovat qilinadi. Maylimi? Ya Qur'on Abu Lahabning xotinini chaynayaptimi? Yo'q, chaynamaydi. Boshqa xotinlarga mana shunaqangi razillikdan ehtiyot bo'ling deyish uchun ularni ogohlantiriladi. Sallar uni eplolmasalaring, sallar tavba qilishlikka vijdoning yo'q bo'lsa, hamiyating yo'q bo'lsa, sallarga o'xshamaydi hamma. Yuraverlaring o'sha ishtonni ichiga kirib olib. Biz nafasimiz bor ekan, o'lgunimizcha bularga qarshi gapiramiz. O'lgunimizcha. Trollar yig'ilib olib to'dalanib kelsin. Troll, mirol, jin, pin hammasini olib kelsin. Abraham Moshi degan bitta голубой bor. Valati zino. Abraham Moshini qidirdik, qochib ketdi. Fransiyaga bordik, Shvetsiyaga bordik, Shvetsariyaga bordik, Rimga bordik, Andalusiyaga, Ispaniyaga bordik. Yurdik aylanib. Qanisan dedik, manaman. Qanisan, manaman. Oxiri Fransiyada ikkita MMA'chi odamga iltimos qilib, qaydan kanal bilan 5000 yevromi, 3000 yevro pul bergan ularga. Berib o'shanga meni urdirmoqchi bo'lgan. Ikkalasi kelib video bilan kelib 3 sekund o'rtadagi gap bilan nima deyishyapti? Montaj qilishib, mana Abror qochdi deyishyapti. Davomini ko'rsataman dedi. Ko'rsatuvdi, davomida qora kiyimda bittasi qochib ketayotgan ekan. Abraham Mosheni qo'yib ko'ringlar videosida. Davomida qora kiyimda, men o'zim sariq kiyimda bo'lganman. Davomini ko'rsatsa, qora kiyimdagi odam qochib ketyapti. Mana aytgan gap to'g'ri chiqyapti. Ular qochgan. Qochib aylanib bittasi qaytib kelgan, men yo'lidan to'sib, tomog'idan ushlab to'xtatganman. Politsiya ushlagan, olib kirib ularni so'roq savol qildi. Mendan iltimos qildi. Meni yozma dedi ustimdan. Yozma dedi, men chiqib senga aloqaga chiqaman dedi. Men yozganim yo'q. Abraham shu qo'ygan qo'l imzolari, o'sha ustidan yozdi degan gaplar hammasi Photoshop. Photoshop u. Munofiqlar shunaqa bo'ladi. Vaqt o'tkazadi, fursat o'tkazadi, payt poylaydi. Payt poylab, ana qochdi. Ana bu xato qildi. Ana mehmonga borganni urdi. Ana videoni yarmini qo'ydi qilib, munofiq tabiatini ko'rsatadi. Men nima uchun buni aytyapman? Ehtiyot bo'ling, yoshlar. Har davrda yangi avlod yetishib chiqadi. Yangi avlodni bular aldaydi. Mana shu. Otabek Hamidov degan onasini reklama qilib yuradigan odam. Men shuni sifatini shunaqa deb bildim. Onasini reklama qilyapti. Onasini yana chiroyli joyini emas, xunuk joylarni reklama qilyapti. Ana shu onasini reklama qilish bilan ovora bo'lib yurgan odam men Qobil Do'stovga ishonaman deyapti. Videoni qo'ygan Abror Muxtor Ali davomini qo'ymagan deyapti. Ha, Otabek Jo'rayev, o'shaning uchun xalq senga ishonmasligi kerak. O'shani uchun sanlarda qarshi tarafni o'rganish xolisligi yo'q. Sanlar o'sha Oysha onamizni zinoda ayblagan munofiqlarni gapiga ishonging kelaveradi. Asl mavzuni o'rganmaysan. Asl mavzuni o'rgansang, bu yerda kim erkak bo'lgan, kim alkash bo'lgan, kim ikkita odamni yetalab kelgan meni uyimga, yakka kelaman degan edi. Ularni hammasini ko'rgan bo'lardik. Ko'rgan bo'lishi ham mumkin u, odamlarni esidan chiqdi bu. Endi yana tuhmat qilsak bo'laveradi degan tabiatni ko'rsatyapsan.